tumani Andijon viloyatining markaziy qismida joylashgan bo'lib, 1939-yil 29-sentyabrda tashkil etilgan va 1963-yilda tugatilib, 1973-yilda qayta tiklangan. Maydoni esa taxminan 210 km² hisoblanadi. Shuningdek, Oltinko'l tumani Andijon shahar, Shahrixon, Bo'ston va Izboskan tumanlari bilan chegaradosh. Hozirgi kunga kelib, ushbu hududda ko'plab maktablar, kasb-hunar kollejlari, oliy o'quv yurtlari kabi ko'plab ta'lim maskanlari faoliyat olib bormoqda. Bundan tashqari, ushbu tumanda xotira maydoni ham mavjud bo'lib, har yili 9-may xotira va qadrlash kunida tuman ahli va rahbarlari tomonidan haykal poyiga gullar qo'yiladi. Tuman iqtisodiyotiga keladigan bo'lsak, uning asosiy negizini qishloq xo'jaligi, paxtachilik, bog'dorchilik kabilar hamda hunarmandchilik tashkil etadi. Xususan, mebelsozlik an'analari juda ham kuchli rivojlangan.